وقرب البعيد وابعد القريب وربت بين العباد بالمساحره والانساب وهو الكريم الوهاب واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له رب الارباب ومسبب الاسباب واشهد ان محمدا عبده ورسوله لب الالباب واشرف من مشى فوق التراب اللهم صلي وسلم وبارك وانعم على سيدنا ونبينا محمد وعلى اله واصحابه قدوه الاحباب والتابعين لهم في العقائد والاعمال والاداب وسلم تسليما كثيرا اما بعد السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا امورنا واحلل العقد من السنتنا يفقه قولنا اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا إنك تجعل الحزن إذا شئت سهلا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته فرغدقار عالم جبي عادات وبي حد حمد سنولر حضرت برمز محمد مصطفى صلى الله عليه وعلى آله وسلم سلام و سلوات لرمز بلسن امام مسلم رحمه الله hazrati payg'ambar alayhi salotu vassalomdan rivoyat qilgan hadisda u zoti bo ba barakot aytadilar kim yuzta tasbeh aytsa mingta savob yoziladi mingta xatou gunohi kechiriladi deb hazrati rasululloh mujda beradilar kim yuzta tasbeh aytsa tasbeh degani nima degani subhanalloh desa yo alhamdulillah desa yo la havla vala desa yo allohu akbar desa kim yuz marta olloh taoloni zikr qilsa alloh taolo uning mingta gunohini kechirib unga mingta savob yozadi deb hazrati rasuli akram alayhissalom aytadilar yuztaga subhanalloh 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 odami zot bir nafasda o'n marta subhanalloh deydi agar shuni tajvidi bilan to'liq aytsa o'nta <un> nafasda bo'ladigan bir harakatga bir til va aql harakatiga alloh subhana va taolo mana shuncha ajru azimlar beradi bugun hazrati payg'ambar alayhissalotu vassalomdan kelgan ulug' duo iltijo imom muslim ibn hajjoj rahimaulloh buni ham sahihlarida rivoyat qilgan mana shu rivoyatga to'xtalib o'tamiz hazrati payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom qudvamiz peshvomiz andozamiz payg'ambar alayhissalotu vassalom ushbu duoni ko'p qilib yurardilar namozlardan keyin namozlardan oldin yurganlarida xususan ikki sajda o'rtasida payg'ambar alayhissalotu vassalom ushbu duoni allohu mag'firli va rhamni vahdini va rzuqni degan duoni aytardilar bu duo qaytaramiz allohu mag'firli va hamni vahdini va rzuqni to'rtta iltijo bu yergan allohu mag'firli allohumma degani o'zi yo olloh degani ey ollohim ey ibodatga sazovor zot ey man talpinadigan intiladigan butun vujudimni unga inshaalloh baxshida qilishlikni xohlaydigan zot vag'firli gunohlarimni kechirgin ba'zi gunohlarni o'zim bilaman ba'zi gunohlarni o'zim bilmayman ba'zi kamchilik kemtikliklarim borki uni yo bilaman yo bilmayman menga sen farzu vojib qilgan amallar borki u farzu vojibotlarni sen istagandek bajarib bilyapmanmi yo'qmi mana shu kamchiliklarimni kechirgin ba'zi harom sen taqiqlagan sen qaytargan ishlar borki undan men to'la to'kis qayta olayapmanmi yo'qmi uni ham kechirgin varhamni menga rahm qilgin agar o'zing rahm qilmasang holim voy arhamur rohimin agar sen rahm qilmasang bir nafas ham ololmayman bir luqma ham yutolmayman vahdiniy menga hidoyat bergin meni to'g'ri yo'lga boshlagin men hayron bir odamman bir insonman har kun fikrim o'zgaradi bir yil oldin qilgan ishimga bugun kulaman yosh bolani ko'rsam uni qiliqlariga kulgim qistaydi lekin bir kun man ham o'shanday yosh bola bo'lib o'sha ishlarni qilganman o'sha hayot xulosasi men uchun bo'lgan vadiniy meni to'g'ri yo'lga boshlagin hidoyat bergin hidoyat degani barcha yomon yo'llardan meni to'g'ri yo'lga boshlagin varzuqni orzuqni manga rizq bergin rizq nima degani rizq degani faqat yeydigan narsa kiyadigan narsa o'tiradigan narsa emas hamma narsa rizq moddiy rizq ma'naviy rizq moddiy rizq alhamdulillah yeb icharimiz turar joyimiz minadigan ulovimiz ahli oilamiz farzandu arjumandimiz ma'naviy rizq ilm ma'rifat hikmat yo robbal alamin manga shulardan nasib qilgin menga moddiy rizq ham bergin ma'naviy rizq ham bergin moddiy rizq o'zimga yetarli o'zimga kifoya birovga muhtoj bo'lmaydigan rizq bergin ma'naviy rizqim xalq tili bilan aytganda meni bamani odam qilgin farosatli odam qilgin gapimdan odamlar bir narsa olishsin ibrat olishsin hikmat olishsin menga malomat qilishmasin allohi mag'firli va rahamli vadiniy va xudoyim meni kechirgin parvardigor menga rahm qilgin yo rob menga hidoyat bergin yo robbil alamin menga rizq bergin mana shuni biz ham inshaalloh takror takror qilib har lahzada xudo taolodan mana shuni so'rashimiz kerak payg'ambar alayhissalotu vassalomni so'zlarini tartibi ham nazmi ham shoda marjon kabi alloh mag'firli gunohlarimni kechirgin ho'p undan keyinchi yo robbili alamin varhamni menga rahm qilgin alloh taolo bir bandani gunohini kechirsa uni gunohlaridan xoli qilsa keyin rahm qiladi unga rahm qilsa alloh taolo uni to'g'ri yo'lga hidoyat qiladi to'g'ri yo'lga hidoyat qilingan odam rizqu nasiba topadi tartib ham shunday bo'lishi kerak har bir duoni yodlaymizmi payg'ambar alayhissalotu vassalomdan kelgan har bir zikrni yodlaymizmi imkon qadar tartibiga rioya qilishligimiz kerak payg'ambar alayhissalotu vassalom bu duoni va bunga bir narsa yana qo'shib vajburnini degan kalimani qo'shib ikki sajda o'rtasida o'tirganlarida aytardilar allohu akbar deb sajda qilardilar o'tirganlarida jalsa deydi uni jalsada alloh mag'firli vahamni vahdini vajburni vazuqni deb aytardilar inshaalloh bizlar ham alloh subhanahu va taologa iltijo qilsak parvardigor olamga intilsak alloh taolo bizlarga dunyomizni ham oxiratimizni ham beradi nuh alayhissalotu vassalom ulul azm payg'ambarlar sardori hazrati nuh alayhissalotu vassalom nima dedilar atag'fku anharo nuh surasida beshtalik ulug' payg'ambarlarni birlari hazrati nuh alayhissalotu vassalom qavmlariga murojaat münacaat qilyaptilar murojaatlari nimadan iborat vaqultu stag'firukum ey qavm dedilar nu allohga istig'for aytinglar gunohlaringizni kechirilishligini ollohdan so'ranglar xo'p nima bo'ladi keyin gunohimizni kechirishlikni ollohdan so'rasak alloh gunohimizni kechirsa nima bo'ladi innahu kana g'ufforo o'shagina gunohlarni kechiradi boshqa biror bir zot gunohlarni kechirolmaydi ho'p undan keyin u zot sizlarga osmondan yomg'ir yog'diradi molu mulk bola chaqa bilan madad beradi bog'u bo'ston va oqar suvlarni ato etadi deb aytdilar alloh taolo osmondan yomg'irni yog'diradi istig'for aytsak astag'firulloh desak bu duoni tanlanishligini sababi bor sharif shahrimizda o'lkamizda anchadan beri yomg'ir yog'may qo'yldi yomg'irni yog'masligi bu xalq uchun olloh taolodan yuborilgan bir g'azab ofat istig'for aytaylik alloh Allah taolo yomg'ir yuborsin o'lkamizga dashtlarimiz dalalarimiz inshaalloh gu'rkirab yashnasin hazrati nuh nima deyaptilarmidroro sizlarga osmondan shunaqa yomg'ir yuboradiki ketma ket bafayz yomg'ir foydali yomg'ir sizlarga molu mulkni beradi molu mulk bilan madad beradi farzandlarni beradi bular hammasi ne'mat ne'matsizlarga olloh taolo jannatlarni beradi jannat degani soyasi quyuq daraxti bisyor bo'lgan bog' urog'larni beradi olloh taolo inshoalloh azizlar mana shu duoni yodlab xususan mana shu kunlarda alloh taolodan mana shu duoni qilaylik alloh taolo bizlarga yomg'ir yuborsin o'lkalarimizga chiroyli yomg'irlarni tog'larimizga qorlarni yuborsin inshoolloh alloh taolo bizlarga rahm qilsin chorvalarimizga bog'larimizga dalalarimizga bizlarga insonlarga alloh taoloning o'zi rahmu marhamat qilsin nastag'firuka yorobaka kunta Er ilohiy parvardigor dalalarimizni yashnatadigan dillarimizga xushnudlik beradigan yomg'irlarni bizlarga yuborgin dala dashtlarimiz gurkirrab yashnashini havolarimiz toza bo'lmog'ini tog'larimiz inshoalloh qorga burkanmog'ini nasibi muyassar aylagin allohi agizna allohi ag'izna parvardigor bizlarga barakotli yomg'irlarni yuborgin alloh taolo bizlarga rahmu marhamat qilginzarar yetkazadigan ofat keltiradigan yomg'ir qorlardan barcha musulmon o'lkalarini shu qatorda sharif shahrimiz va jonajon o'lkamizni ham yo robbal alamin panohi ismatingda asragin bugungi juma ma'ruzamiz ham nihoyatda dolzarb mavzu bu hammaga dolzarb bu mavzuni uch jumadan bitta juma shu mavzu keladi u ham bo'lsa nikoh rishtasi uzilmasin oilaviy munosabatlar oilaviy masalalar borasida muhtaram jamoat nikoh rishtalarini buzishlikka oilalarni sarson bo'lishligiga bolalarni tirik yetim bo'lib qolishligiga sabablar bor to sabab bo'lmasa oqibat bo'lmaydi alloh taolo bularni sabablarga bog'ladi bu sabablardan taloh kalimasini ko'p ishlatilishi taloq kalimasini bo'lar bo'lmasga shariatdan hech narsa o'zi xabari yo'q kalimasini bilmaydi lekin taloq so'zini biladi shundan boshqa shariatdan biror bir xabari ham daragi ham yo'q keyingisi er xotinlar bir birlarini huquq va majburiyatlarini bilmasliklari er xotin oilaviy hayotga qadam qo'yyapti huquq va majburiyatini bilmaydi erning bo'yniga nima vazifalar ayolni bo'yniga nima vazifalar ekanligini bilmasliklari keyingisi sabr toqat va o'zaro bag'ri kenglikning yetishmasligi sabr toqat yo'q o'zaro bag'ri kenglik yo'q o'zaro bir birini kechira bilish malakasi yo'q keyingisi ota onalarning noto'g'ri aralashuvlari ota onalar farzandlarini hayotlariga noto'g'ri aralashib qolishlari keyingisi telefonlar internetdagi behayo narsalar telefondagi gaplashuvlar telefondagi so'zlashuvlar telegramdagi gaplashuv so'zlashuv va muloqot doirasining kengayganligi va me'yor mezonlarga amal qilmaslik keyingisi molparastlik moddaparastlik molga mukkasidan berilishlik har bir narsani dunyo mezoni bilan o'lchovi bilan o'lchashlik keyingisi mast qilguvchi ichimliklar giyohvand moddalar behayoliklar yomon gumonlar mana shu narsalar oilani buluzilishligga ajrimlar sonini minglab bo'lishligiga sabab bo'ladi hammamiz bugungi kunda bu masalani bilamiz bu muammoni bilamiz hammamiz agar biron ajrashgan oilani bilasanmi desangiz hamma uch to'rttasini misol qilib keltirishligi mumkin bo'ladi bu sonlar bu jarayonlar kundan kunga rivojlanyaptiki kamayayotgani yo'q yana nima sabab bo'lishi mumkin oilaviy ajrimlarga oilalarga dars ketishligiga farzandlarni yetim bo'lishligiga yana nima sabablar bo'lishi mumkin deb o'ylaysiz alhamdulillah juma namoziga keladigan odamlar bu masaladan eng uzoq bo'lgan odamlar alhamdulillah juma namoziga keladigan amru marufga ishtirok qiladigan namoz o'qiydigan odamlar ichlarida buning nisbati inshaalloh boshqalarga qaraganda ancha kam alhamdulillah demak bularni ichlarida bir narsa borki bu nisbatni pasaytiryapti buning sabablaridan deydilar olimlar chunki butun yer yuzini butun dunyoni muammolaridan bittasi shu katta muammo bu olloh taolodan qo'rqmaslik mukammal hayotning barcha sohalarini qamrab olgan ilohiy dasturga to'la to'kis amal qilmaslik asosiy sabablardan bittasi va asosiy sabablar negizida mana shu yotadi ollohdan qo'rqmaslik olloh taolo yuborgan ilohiy dasturga mukammal to'la to'kis amal qilmaslik bizga biror bir masala bo'lsa biror bir mushkula bo'lsa ba'zisini gohida qurondan yechimini izlab ko'ramiz va ba'zida esa aqlimizni taqozosi bilan ish ko'ramiz ba'zida esa shaytonning qusqusini unga qo'llaymiz bizning bir mukammal manhajimiz yo'limiz yo'qligidan shu sabab keladi shuning oqibatida mana shu bo'ladi ba'zida qur'ondan qidiramiz qur'on agar bizga ma'qul bo'lmasa aqlimiz tarozosi bilan ishlaymiz man voyaga yetgan odam aqli raso o'qimishli oliy ma'lumotli odamman deymiz ba'zida shayton qusqisini olamiz nima uchun nafsi havomizga qulmiz to o'zimizni xohishimizni qondiradigan to o'zimizni istagimizga yarasha fatvo topmasak qidiraveramiz axlatxonadan ham qidiramiz gulzordan ham qidiramiz bizga farqi yo'q nima uchun ollohdan qo'rqmaymiz to'g'ri bir yo'limiz yo'q cho'kayotgan odam ikkita uchta shoxga osilsa nima bo'ladi albatta cho'kadi agar bitta shoxga bitta mustahkam narsaga yopishsa najot topadi qutuladi bizlar avvalo alloh subhana va taoloning kalomini bilishligimiz kerak jamiyat ishlayapti targ'ibot ishlari bo'lyapti mahallalarga boryapmiz xonadonlarga kiryapmiz lekin ajrimlar soni ko'paygandan ko'payib boryapti nima uchun sabab shu ollohdan qo'rqmaslik mukammal hayotning barcha sohalarini qamrab oladigan ilohiy dasturga amal qilmasligimiz alloh taolo anfol surasining yigirma to'rtinchi oyatida bizi sizga marhamat qiladi nima deydi ya ayyuhallazina amanu abdulloh ibn masud nima deydilar فإذا سمعت يا أيها الذين آمنوا فأرعى سمعك إما خيرا فتؤمر به أو شرا فتنهى عنه عبد الله بن مسعود رضي الله عنه يتدل يا أيها الذين آمنوا دجان خطابني اشتكان إذا خلاق صالجين بطن وجودين خلاق قائلا سن نجا يا بر يخشلك بار بير نسن سبب على سن يا بر يمان الله أيتاد أندن تيلب حياتين تغريل جا صلنا يا أيها الذين آمنوا rasuli daakum lima yuhyikum ey iymon keltirganlar olloh va uning rasuli sizlarni hayot baxsh narsaga da'vat etar ekan labbay deb javob bering alloh taolo bu yerga dinini shariatini qur'onni hayot baxsh deyapti oilalarning tugatilishligi o'sha oilaning hayotining tugashligidir o'sha navdaning qurishidir o'sha bolalarning yetim bo'lishligidir dinimizda barcha sohalarda barcha masalalarda mukammal choralar qo'yilgan izchil bir birini quvvatlab boradigan yechimlar qo'yilgan xuddi shunday oilaviy hayotga <laughs> aytganmiz ayollar agar bosh tortishsa sarkashlik qilishsa nima qilinglar amru ma'ruf qiling to'shaklarni ajrating bu ham kor <laughs> qilmasa ularni og'ritmaydigan darajada o'ring u ham kor qilmasa agar u ham kor <laughs> qilmasa hakamlarni chorlang <laughs> o'zingizni quvvatingiz qurbingiz kuchingiz yetmadimi hakamlarni chorlang <laughs> biri sizni ahlingizdan boshqasi esa uni oilasidan bo'lsin oila buzilmasin xo'p alloh taolo bu yerga birinchi nima deyapti flu ularga amru maruf qiling amru marufni kim qiladi amru marufni biladigan odam qiladida qur'ondan xabari bor hadisdan xabari bor o'tgan salafu solihlarimizni hayotlaridan xabari bor odam amru maruf qiladida amru marufni kim eshitadi intiqo oshiq bo'lib amru maruf eshitib yurgan eshitadi ko'chadagi odamni olib kelsangiz zerikadi amru marufning yarim soati unga bir tog'day dahrday tuyuladi ha oilani amriu marufga hozirlang amri ma'ruf qilib turing oilani rahbarisiz oilangizni ham amri marufni eshitishlikka o'rgating o'tgan avlodlarimiz mana shunday qilishgandi mana shu yo'lni tutishgandi bunaqa ajrimlar yo'q edi bunaqa ketishlar yo'q edi falon mahallaga bitta ayol ajralgan bo'lsa falon mahallaga bir erkak xotinsiz nima uchun uni ayoli o'tib qolgan deyishardi hozir alloh taoloni o'zi ofiyat bersin hakimlar nima deydilar faqat faqararbb kim o'zini tanisa robbisini taniydi o'zimizni tanishligimiz o'zimizni kim ekanligimizni bilmog'imiz darkor oilaviy ajrimlarni sabablaridan hammalaringiz bilasizlar kibr manmanlik mutakabbirlik alloh taolo qur'onda kibrni zulmni xiyonatni qoralagandek biror bir xulqni qoralamadi eng katta narsa mutakabbirlik shayton kibrga bordi malun um bo'ldi la'natga griftor bo'ldi qiyomatgacha azoblarga qoldi kibr alloh taolo nahl surasining yigirma uchinchi oyatida borib buni bir tafsirdan varaqlaylik o'qiylik olloh nima deydi innahu la yuhibbul mustakbirin mutakabbirlarni olloh sevmaydi deydi mutakabbir odamlar olloh taoloning muhabbatidan mahrum odamlar qur'onda olloh buni aytyapti e'lon qilyapti ollohni aytgani bizlar uchun baxtu iqbolki yaxshi ham olloh aytibdi zumar surasining yetmish uchinchi oyatida famaval muta mutakabbirlarning oqibatlari qanday ham yomon ha jirkanja deydi alloh taolo g'ofur surasining o'ttiz beshinchi oyatida olloh taolo har bir zulmkor har bir mutakabbirni qalbiga tamg'a bosadi deb olloh marhamat qiladi arof surasining bir yuz qirq oltinchi oyatidaolloh nima deydi men yer yuzida haqsiz kibr bilan yuradiganlarni o'zimni oyatlarimdan burib qo'yaman ularga oyatlarimni ma'nosini mag'zini ochib bermayman deb olloh marhamat qilyapti olloh taolo qur'oni karimda kibr shaytonni malun qilganini aytadi alloh taolo kalomi sharifda kibr payg'ambarlardan va ularning da'vatlaridan mahrum bo'lgan qavmlarning xislatlari ekanligini aytadi alloh taolo qur'oni karimda kibrliklarni mutakabbirlarni manmanlarni olloh sevmasligini aytadi qur'oni karimda alloh taolo mutakabbirlarning oqibatlari nechog'lik ayanchli ekanligini e'lon qiladi oilaviy ajrimlar bo'ladimi arazlashuvlar bo'ladimi bularning sabablaridan eng asosiylardan bittasi kibr manmanlik o'zimizni bilmasligimiz kimligimizni kim ekanligimizni kim man arafa nefse, arafa nafsa faqat robba o'zini tanigan odam robbisini taniydi o'zini tanimagan odam robbisini ham tanimaydi ojiz bandamiz zaif bir insonmiz safimizga qancha odamlar uch oy oldin to'rt oy oldin bor edilar savlat solib o'tirardilar bugun yo'qlar chunki biz insonmiz nafasimiz o'zimizni qo'limizda emas o'zimizni anglamog'imiz o'zimizni bilmog'imiz kerak kibr yagona olloh taologa loyiqdeb olloh josiya surasining o'ttiz yettinchi oyatida marhamat qiladi barcha ulug'vorlik uning o'zigagina yagona o'ziga loyiq deb olloh taolo marhamat qiladi ho'p bugun keling kuyovlarga ajralayotgan oilalarga maslahat tariqasida yoshi ulug'lar bilgan olimlar aytsalarki mutakabbirlik qilmang manmanlik qilmang kamtar bo'ling desa tabiiy savol tug'iladi nima uchun man kamtar bo'lishim kerak nima uchun kamtar bu kamtarligimni evaziga nima bo'ladi nima beradi ana bu yerda agar unga hadis aytilsa u bundan oldin payg'ambar alayhissalomni hadislarini eshitib yurgan bo'lsa kor beradi hey payg'ambar alayhissalotu vassalomdan imom termiziy rivoyat qilgan hadisda hazrati rasulimiz habibimiz aytadilar uqsimu alayhin va uhaddisukum hadisan a uch narsaga qasam ichaman deyaptilar payg'ambar alayhissalom va sizlarga bir hadis aytib beramanki uni yodlanglar shulardan birinchisi nima <mâ> har bir banda olloh uchun kamtar bo'lsa ta alloh taolo uni darajasini ko'taradi musulmon hazrati payg'ambar alayhissalotu vassalomning muhiblari har amru marufga ishtirok qiladigan qur'on o'qiydigan hadis o'qiydigan ota onam sizga fido bo'lsin yo rasululloh e'tiqodda yurgan hazrati rasulullohni bu hadislarni eshitib qanday mutakabbir bo'lishi mumkin sabru toqat oilaviy hayotga sabru toqat qilishlik kerak to'g'ri sabru toqat qilish kerak sabr qiling toqat qiling desak nima uchun deydi nima uchun sabr qilishim kerak dunyoda bir marta kelgan bo'lsam bir marta yashasam nimasiga buni sabr qilishim kerak nima uchun sabr qilishim kerak sabr toqatni oqibati nima sabru toqatga alloh taolo manga nima beradi hech narsagami ha u qur'on o'qimagan u hadis o'qimagan Alloh taolo qur'onda fasbir sabran jamila ey birodar bu meni so'zim emas bu yaratgan parvardigorni so'zi uning kalomi bilan faloncha shoirning so'zi e e bir xil emas faloncha bismadoncha kitob bir xil emas. sabran emasjamia to'g'ri sabr qiling mukammal sabr qil deydi alloh taolo alloh subhanahu subhanava taolo niso surasining 19 oyatida

ayollaringizga bir yomon xislatni ko'rsangizlar bir yomon xislati bo'lishligi mumkin lekin alloh taolo o'zining hikmati azaliysi bilan unga nihoyatda ko'p xayru barakotlarni nasib qilsa deb alloh olloh va taolo marhamat qilib parvardigori olam bizlarga o'zi robbul alamin murojaat qiladi payg'ambar alayhi ssalotu vassalom u kishidan imom muslim rivoyat qilgan hadisda لا مؤمن مؤمنا ان كره منها منها خلقا اخرى مؤمن mo'mina erkek ayol bir biriga g'azablanmasin bir biriga qalbiga nisbatan adovatda bo'lmasin agar undan bir xislatni yomon ko'rsa yaxshi ko'radigan xislatni qidirsin deb kim aytadi hazrati rasululloh sollalohu alayhi vasallam demak mana shunday ekan ailar amru maruf qilaylik amru maruf borib faqat o'zimizni foydamizga emas adolat bilan amri maruf lekin amri maruf qilishdan oldin o'zimiz amru maruf qilishni bilaylik amru marufni amru marufni eshitishlikka tayyor odamlarga amrui ma'ruf qilaylik said ibn va musay anhu tobiinlar saidlaridan madina ahlining sardorlaridan bir qavm kelib ey said ibn musayid bu yoqqa keling labbay bizga bir amri maruf qilib bering bizga bir oyat ayting hadis ayting deganda de, nima degan edilar sirg'a toqib olgan to'ng'izlarni qayerda uchratgansiz dedilar endi amr ma'ruf kimga qilinadi arziydigan odamga qilinadida lekin uni tarbiyalash kerak uni ko'tarish kerak ayol namoz o'qimasa sochi ochiq bo'lsa o'ziga o'zi aftoda bo'lsa u bilan o'n yil yashayotgandan keyin endi u bosh tortsa gapimga quloq solmayapti degan gap ketmaydi o'n yil tarbiyalash kerak edi yozu qishlar o'tdi kuzu bahorlar o'tdi tarbiyalash kerak edi amru ma'ruf eshitish malakasini unga paydo qilish kerak edi umraga yetish kerak edi hajga yetish kerak edi masjidga keltirish kerak edi endi o'zimizni zararimizga bo'lib bizni chegaraga o'tganda bizni g'azabimiz chiqadi lekin yillar davomida olloh taoloni chegarasini buzib yurgan paytda g'azablanmadik hazrati rasul alayhissalotu vassalomni odoblari shunday edimi osha onamiz nima deydilar rasuli akram alayhissalotu vassalom o'zlari uchun g'azablanmasdilar alloh taoloni chegaralari buzilsa g'azablarni to'xtata olmasdilar biz esa aksi ollohni chegarasi buzilib ketaveraveriladi oxir o'zimizni chegara buzilganda darrov ayyuhannos tortamiz mana shu ishlarni amalga oshiramiz sabrli bo'lishlikka amru ma'ruf qilishlikka va mana shu tarbiyalarni farzandlarimizga ayolimizga joriy qilishlikka harakat qilishimiz kerak naveramiz bor yosh qizimiz bor yosh o'g'limiz bor qaysi birlaridan so'radik qizim o'g'lim bugun juma jumani sunnatlarini manga bir sanab beringchi jumani sunnatlari nimadan iborat jumaga nima ishlar qilishimiz kerak yuvinish kerak barakalloh kaf surasini o'qish kerak barakalloh salovat aytish kerak barakalloh juma namoziga borish kerak barakalloh dadajon o'tgan juma ham buni so'ragandingiz har kun so'raymiz har kun so'raymiz har juma so'raymiz tarbiya shunday tarbiya agar shunday qilinmasa ularni qalblariga javob qilinmasa u farzandlar betarbiya bo'ladi oilaviy munosabatlarda ba'zi noxushliklar kelsa hazrati ayubni eslataylik ayub alayhissalotu vassalom robbi inni massaniya dur va anta arhamur rohimin duoni qarang ey robbim kasalga chalinib qoldim arhamur rohimin o'zingsan zinnun yunus nay navoiyni eslaylik yunus alayhissalotu vassalom zulmotlarga tushdilar oilaviy hayot ham shunaqa chigal bo'lganda ko'zimiz oldiga dunyo qorong'u tor ko'rinadi hazrati yunus alayhissalotu vassalom o'sha zulmotlarga hayot bilan mamot bilan jang bo'layotgan bir paytda nima dedilar la ilaha illa anta antayo rob o'zingdan boshqa najotim yo'q men zolim odamman hazrati payg'ambar alayhissalotu vassalom ayollari to'g'risida u zoti bobarakotga kim tanbeh berdi kim tanbeh berdi olloh payg'ambar alayhissalotu vassalom asal yeyishni o'zlariga harom qildilar yemayman asal asal menga harom dedilar asal yemaslik boshqa narsa lekin menga harom deyishlik boshqa narsa alloh taolo tahrim surasini tushirib payg'ambar alayhissalotu vassalomga nima dedi ya ayuhan nabiy ey payg'ambarg'rhim ey payg'ambar alayhissalotu vassalom yo rasululloh nima uchun ayollaringiz roziligini ko'zlab asalni o'zingizga harom qildingiz halol narsani harom qildingiz alloh g'afurur rahim zot yana payg'ambar alayhissalotu vassalom ayollarni oldilariga kelib qilichni yalang'ochlab sanlar tufayli olloh manga itobu shitob qildi hammang taloq demadilar vallohu g'afurur rahim o'zlari istig'for aytdilar tavba aytdilar va hokazo mana shu tarbiyaga agar oilamizni o'stirsak har kuni ularni qalbi qolablariga jo qilsak hayotimiz saodatmand bo'ladi hozir ayolimizga borib zunnunni esla desak kim u qaysi bozorga savdo qiladi deydi bilmaydida ayub alayhisalotu vassalomni eslasak talpochidagi chashma ayubmi deydi bilmaydida de. chunki ayb o'zimizdan oilaviy munosabatlarga dars ketish sabab bo'ladigan molu dunyo molparastlik dedik albatta inson boshini sajdaga qo'ymasa molu dunyoni orqasidan yuguraveradi amri marufni eshitmasa kitob o'qimasa hayot haqiqatini bilmasa hayot shu deb yuraveradi hazrat navoiy nima deydilar to hirsu havas xirmani barbo to nafsu havo qasri baraftoo' to zulmusitam jonig'a bedo so mamlakat obod o'lmas hadislar oyatlarni yig'indisi zubdasini olib berib hazrat navoiy aytadilar tohir hirsu havas xirmani barmoo'mas to hiru havas xirmani o'lmas ekan barbod bo'lmas ekan ayol bir tarafda erkak bir tarafda nima uchun hirsni qondirish uchun to nafsu havo qasri baraf nafs havo xohish man o'shani qasr hazrat navoiy nima aydilar bu qasr bu bu qasrni barbod qilish kerak el to er xotin shod bo'lmaydi mamlakat obod o'lmas oila mamlakati ham obod bo'lmaydi deb hazrat navoiy rahmatullohi taala alayh aytyaptilar shaxsni jamiyatni inshaalloh obod qiladigan narsa ollohni kalomi shariatni yaxshi o'rganmog'imiz allohni yo'lini yaxshi bilmog'imiz albatta ma'naviy va iqtisodiy fojialar ma'naviy va iqtisodiy inqirozlar bir kunda bosib olmaydi ma'naviy va iqtisodiy inqirozning jariga qulash uchun yillar kerak asrlar kerak o'z navbatida bundan chiqib olish uchun ham yillar kerak bundan chiqib olish uchun ham asrlar kerak alhamdulillah masjidlarimizdagi jamoat ko'payyaptimi inshaalloh bu inqirozdan xalos bo'lyapmiz qur'onxonlar safi ko'payyaptimi alhamdulillah bu inqirozdan qutulyapmiz farzandlarimiz qur'on o'qiyaptimi alhamdulillah bu inqirozdan qutulyapmiz farzandlarimiz ulug'larimizni yo'llaridan hazrat navoiy bahovaddin naqshband amir kulol imom al buxoriy yo'lidan boryaptimi demak bu inqirozlardan xalos bo'lyapmiz zinama zina pog'onama pog'ona bu uchun sabr kerak bu uchun toqat kerak bu uchun inshaolloh parvardigoru olamdan iltijo qilib xudo taolodan ertayu kech so'rab inshaalloh o'zimizdan boshlashimiz kerak tarbiyani o'zimizga singdirishimiz kerak va farzand du arjumanlarimizga singdirishimiz kerak aks holda ko'p narsalarga mashg'ul bo'lib qolamiz mayda chuyda narsalar bilan ovora bo'lib asosiy narsalar qolib ketadi oilaviy ajrimlarni oldini azizlar olishimiz kerak farzandlarni tirik yetim qilmasligimiz kerak ustozimiz alloh rahmat qilsin madina ahlining qozisi madinai munavvarada qirq yil qozilik qilib faqihlar sardori bo'lgan atiya muhammad solim rahimulloh bir kun dars halqalariga o'tirganimizda masjidun nabaviyda payg'ambar alayhissalotu vassalomni masjidlarida o'tirganimizda bir yigit turib ustoz man zohid bo'lmoqchiman tarki dunyo qilmoqchiman dedi shunda shayx u kishiga qaratib farzandlardan nechta işte dedilar u odam ikkita dedi buni vaqtliroq o'ylash kerak edi dedilar endi bu zohidlikni endi bu narsani vaqtliroq o'ylash kerak edi endi ikkita farzand bor oila bor qanday bularni tashlab ketasan san dedilar oila farzand ayol muqaddas bir narsaki shukrona qilishimiz kerak qancha odamlar borki bir yostiqqa bir o'zi bosh qo'yadi qancha erkaklar borki umuman ayol zotidan mahrum qancha ayollar borki ularning yostiqlari ho'l bo'ladi ba'zi sabablarga ko'ra ular bir o'zlari yashashadi shukrona qilishimiz kerak ayolimiz bormi alhamdulillah alhamdulillah robbil alamin ayollarga er bormi xudoga shukur qilsin avaylasin asrasin alloh taolodan islohini so'rasin bo'lgan imoratni ta'mirlab bo'ladi lekin yo'q imoratni qurish kerakda mana shu narsalarga diqqat qilaylik xususan azizlar jamiyatimizda tirik yetimlar ko'payyapti bu nihoyatda farzandlar uchun katta ta'sir farzandni belini sindiradigan qovurg'asini ezadigan narsa tirik yetimlik olimlar aytadilarki tirik yetimlik o'zini ta'sirini xususan qirq yoshdan keyin ko'rsatadi qirq yoshdan keyin u mukammal farzand emasligini uning xulq atvorida odobida bilinib qoladi shukrona qilaylik ayolimiz yomon bo'lsa xudo farzand bergan farzandlarimizni salohiyati bilan bergan qur'onxon namozxon ibodatli gapimizga quloq soladigan ayolimiz yaxshi bo'lsa alhamdulillah allohga shukrona qilaylik ota onalarni aralashuvi ota onalarni aralashuvi deyapmiz hozirgi kunda ommaviy axborotlarda seriallarda mana shu narsa ko'tarilyapti qanday ota onalarni xudo bexabar ota onalarni xudo bexabar ota onalarni aralashuvi oilani barbod qiladi chunki ular ham kommunistik zamon farzandlari bugun bobo bibi bo'lishdi kommunistik tuzum bilan farzandlarini yana nima qilmoqchi tarbiyalashmoqchi o'sha tuzumni sarqitlarini bugun joriy qilishmoqchi iymonli ota onalar bo'lsa ibodatli ota onalar bo'lsa bosh ustiga yomon bo'ldi deydimi qaysi ota ona farzandiga yomon bo'ldi deydi lekin bu narsalarga inshaalloh diqqat e'tiborimizni qaratmog'imiz darkor bo'ladi parvardigora olamdan so'raymiz kim alloh taolo oilalarimizni mustahkam qilsin tanu jonlarimizni sahat salomat qilsin bag'rimizni keng qilsin dunyo to'rt kun o'tadi ketadi qalbimizni keng qilsin farzandlarimiz ahli oilamiz bilan mukammal mujassam hayotda yashamog'imizni robbil alaminni o'zi nasibu muyassar aylasin omin va robbul olamin